Xitay Tashqi ishlar ministri Wang Yi 6 kunlik Yevropa ziyoratining har bir ikkitida Uyg'ur, Hong Kong, Tibet va Tayvan namoyishchilarining kuchli qarshiligiga duch kelmoqda. 28 avgust Norvegiyadagi ziyoratini oxirlashtirib Fransiyaga yetib borgan Wang Yi bu yerdagi kuchli qarshiligiga duch keldi. Uyg'ur, Hong Kong va Tibetlarni qo'llaydigan namoyishchilar 28 avgust atiganda Fransiya Tashqi ishlar ministrligining yanada namoyish qilgan. Namoyishchilar Fransiya hukumatining kishilik huquqini oldingi o'ringa qo'yishi, Xitoyning Uyg'ur, Tibet va Hong Konglarga ziyonkashlik qilishini to'xtatishga chaqirishini talab qilgan. Juma kuni yana Fransiya Uyg'ur jamiyati bilan Erkin Tibet huquqchilar harakatimi Fransiya Tashqi ishlar ministrligi yanada to'plangan bo'lib, ular Fransiya prezidenti Macron va Tashqi ishlar ministri Li Drianning Wang Yi bilan ko'rishganda Xitoyning Uyg'ur, Tibetlarni bostirishiga oshkora qarshi chiqishini talab qilgan. Jigirim 8-nji avgust Myonxen, Frankfurt, Washington va Adliyant qatorliq shaharlarda Uyg'ur avtonom rayonliq partikomining sekretari Chen Chengguoning vazifasiga o'tiribla Sharqi Turkistonda jazo lagerlarini qurganligi va irqiy qirg'inchilikni boshlaganligining 4 yillik munosabati bilan norozilik namoyishi o'tkazildi. 2011 yildan 2016 yilgacha Tibetda partikom sekretari bo'lgan va bostirishlari sababli tanqidga uchragan Chen Chengguo 2016 yili Sharqi Turkistonga yetib kelingan. Shuning bilan bir vaqtda Bengalning poytaxti Dakkada bir to'p kishi Xitoyning Uyg'urlarni bostirishiga qarshi namoyish o'tkazdi. Yaponiya bosh ministri Shinzo Abe iste'fo berganligini, lekin o'z o'rniga keladigan kishi saylangacha vazifasini davomlashtirganligini e'lon qildi. Liberal demokratiya siyosatchi Abe juma kuni o'zining sog'lomlik masalasining kuchayishi sababidan bu qarorni chiqarganligini aytdi. U uzun yillar davom qilayotgan sozilma xarakterli uchay yallug'ining qayta takrorlanganligini bayon qilib mundoq dedi. Men oldin qoida salomatligimning yana nacharlashganligini bildim. Bu hafta yangi sinoq elib berildi. Xitoy virusi krizisi ichida Abe Shinzo asosiy qonun islohotini o'z ichiga olgan maqsadiga yetolmay, vazifa o'tash muddati to'shishdan bir yil burun bosh ministerlik o'rnidan ayrilgan bo'lib qolganlik uchun kechirim so'rdi. Kuzatuvchilar Abe Shinzoning o'rnini oladigan ismni aniqlashga bir qancha hafta vaqt ketadiganligini mo'ljarladi. 65 yoshlik bu rahbar Yaponiyaning eng uzun vazifa o'tagan bosh ministri. 2006 yili tunji qatim bosh minister bo'lganda 52 yoshga kirgan Abe Shinzo bu vazifaga tayinlangan eng yosh bosh minister bo'lgan hamda o'zgarish va yoshlarning simvoli deb qaralgan. 2007 yili sog'lomlik masalasi sababidan iste'fo bergan Abe Shinzo 2012 yili qaytadan bosh ministerlikka saylangan. Abe Shinzo bosh ministerlikdan ilgari bir qancha qatim Uyg'ur faoliyatchilari bilan ko'rishgan bo'lib, u bosh ministerlik mazgilida Xitoy amaldorlari bilan ko'rishganda Uyg'urlar va jazo lagerlarining masalasini o'tirg'i qo'ygan. Xitoy diplomatiya ministerligi agar Amerika undidor detalini cheklasa, olmo mahsulotlarni boyqut qila oladiganligini aytdi. Ministerlik bayonotchisi Jolie Jen Twitter'da mundaq dedi. Agar undidor cheklansa, Xitoylarning iPhone va olma mahsulotlarini davomli ishlatishiga hech qanday sabab qolmaydi. Lekin Xitoy bayonotchisining bu uchurni iPhone orqali yo'llanganligi bayqilib, ijtimoiy tarmoqlarda talashtirish qo'zg'adi. Amerika prezidenti Trump 8 ayning 5-ida imzolagan va 9 ayda kuchga ega bo'ladigan qarornomada Xitoy ahli iqtidorli telefon applari undidor va TikTok bexatarlik tahdidi paydo qildi deb cheklangan. Agar tilg'i ilingan shirkatlar Amerikadagi tijoratini Amerika shirkatlariga sotsa, bu cheklash kuchga ega bo'lmaydi. Navbatda TikTokni qisman Microsoftga setish to'g'risida suhbatlar olib berilmoqda. Tayvan rahbari Tsai Ing-wen Tayvanning mudofiyasini kuchaytirishni qaror qilganligini bayon qildi. Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen F-16 kurashchi aeroplaniga mulozimat qilgan bir asrash markazining ichilishida so'z qilib, dunyoning ularning Tayvanni qo'g'dashdagi kuchli irodasini ko'rishini umid qiladiganligini aytdi. Mudofiya sanoatini taraqqiy qildirishning Tayvan orolining mudofiyasining tayanchi kuchi ekanligini ko'rsatgan Tsai Ing-wen buning armiyaning jang qilish iqtidorini oshirganligini va Tayvanning irodasining simvoli ekanligini ta'kidladi. Tayvan hukumati hozir bor bo'lgan F-16 flotini zamonaviylashtirish va bir vaqtda Amerikaga 66 dona yurishlik F-16 kurashchi aeroplanini zakaz qilgan.